xotindan bekitib ikkinchi xotin olib yurganlar bariga shamol deydi. Erimni ikkinchi ayoli bor, javobgarlikka tortsam bo'ladim. Ko'plarni qiynagan mavzu. Xotinlar yeydi yana meni. Erini rashk qiladigan ayollar iloji bo'lsa bu videoni ko'rmanglar iltimos sizlardan. A ba'zi bir erkaklarimiz bu videoni ko'rganda "Attilinga shakar" deb yuborishadi. Hammalaring juma ayomlaring bilan. Siz tasvirlagan holatda javobgarlikka torta olmaysiz. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 126-moddasiga asosan siz turmush o'rtog'ingizni qo'sh xotinlikda ayblashingiz uchun turmush o'rtog'ingiz bir yoki undan ko'p ayolni bir ro'zg'or asosida bir tom ostida yashatishi kerak. Agar shu holat bo'lsagina u Jinoyat kodeksining 126-moddasiga asosan javobgarlikka tortishga asos bo'ladi. Siz tasvirlagan holatda esa bu qo'sh xotinlikka kirmaydi, shuning uchun javobgarlik mavjud emas. Xotindan bekitib ikkinchi xotin olib yurganlar bariga shamol deydi. Bu videoni er-xotinlar birga ko'rishsa, albatta erkaklar yo jonim, men senga hech qachon xiyonat qilmayman degan so'zlar bilan qochib qolishadi. Yana bir ajoyib bir she'r bor. Gar eling bo'lsa talash, uni boshqalarga ham ulash. Sog' bo'lasizlar. Xotindan bekitib ikkinchi xotin olib yurganlar bariga shamol deydi.